Assalomu alaykum, mana qadrlilarim. Sizlar bilan yana bir bor yuzma-yuz ko'rishganimdan xursandman. Bolani bog'chaga tashlab uyga kelib oldim. Alhamdulillah. Barchangizdan minnatdorman. Mana shu oddiy hayotimni qiziqib kuzatib borganingizdan, storieslardagi reaksiyalardan, chiroyli xatlardan, cheksiz layklardan, qo'llab-quvvatlashingizdan barcha sizdan minnatdorman. Allohim uchun sizlarni yaxshi ko'raman, sizlarni hurmat qilaman. Hamisha shu sahifada bor bo'linglar va borligingiz uchun ham alhamdulillah bo'lsin. Men uchun ketkizgan vaqtingizdan rozi bo'ling va mana shu vaqtingizni halollash maqsadida bugun sizlarga rizq haqida ozroq o'zimni fikrlarimni qoldirmoqchi edim va gapimni boshida aytganimdek, motivatsion aktualniyda ham mana ko'p rizq haqidagi gaplarim bor. Va fikrim o'zgarmagan, hali ham o'sha fikrdaman. Ya'ni biz insonlarni tug'ilmasimizdan oldin taqdirimiz yozib bo'lingan. Biz kim bo'lishimiz, qanday inson bo'lishimiz, boy yoki o'rta hol bo'lishimiz hammasi yozilgan, bizning rizqimiz taqsimlab bo'lingan. Lekin biz o'zimizning harakatlarimiz, his-tuyg'ularimiz, o'sha o'zimizning dunyoviy qarashlarimiz bilan taqdirimizni o'zgartirishga haqlimiz va o'zgartiramiz ham. Albatta, rizq masalasida bizning harakatlarimiz to'g'ri, hayvonlar ham harakat qilib o'z rizqini topadi. Lekin rizqni Alloh buyurmagan bo'lsa, o'sha bir joyda qishi bilan yotadigan ayiqni ham to'ydirib qo'ymasdi. Ya'ni o'zi orqali hamma Allohdan va o'sha hayvondan biz insonlar ongimiz bilan, aqlimiz bilan farq qilganimiz uchun ham aqlli insonlar hayotda rizqi keng bo'ladi. Buni Islom ham tasdiqlaydi. Yana kimmer rizqi keng bo'ladi, bilasizmi? Shukr qiladigan insonlarni. Ular shukr qilgani uchun Allohim yana beraveradi. Uchinchisi bu har doim Alloh tilida va dilida bo'lgan insonlar. Ular nafaqat qalban boy insonlar, balki rizqi ham keng bo'lgan insonlar bo'ladi. Shuning uchun ham salovatlarda ertalab, kechqurun Allohni eslab turgan insonlar har doim kuch-quvvatga to'la bo'ladi. Ular depressiyaga ham tushmaydi. Har doim energiyaga to'lgan bo'ladi. Chunki bu haqda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytgan. Fotima onamizga, Fotima onamiz, otajon, men juda ham charchadim, menga bir qul keltiring deganlarida ertalab va kechqurun salovatlarni takrorlagan. Mana shu salovatlarni takrorlagan va kuch-quvvatga to'lasan deganlar, albatta kuch-quvvat bu energiya. Ilmiy tilda aytilgan bo'lsak, energiya bu pul, go'zalarim. Qolaversa, yana Allohga har doim tavba qiladigan inson, istig'for aytadigan inson, kechirim so'raydigan, qilgan gunoh va xatolarini tan olib kechirim so'raydigan inson rizqi keng bo'ladi. Allohim bunday insonlarni rizqini keng qilib beradi. Psixologiyada ham bu isbotlangan, ya'ni Islom psixologiyadan ancha oldin kelgani uchun men islomiy jihatdan tushuntirib berishga harakat qilaman. Ya'ni ilmiy jihatdan ham bu tan olingan. Ya'ni o'sha muammoga kirgan odam, ishi yurishmayotgan odam bu tavba qilish kerak bo'lgan inson. Bu kechirim so'rash kerak bo'lgan inson, ya'ni o'zidan kechirim so'rash kerak bo'lgan. Hamma ham xato qiladi va mana shu xato va gunohlarni yuvilib turishi uchun doim Allohga tavba qiladigan va har doim istig'forni kanda qilmaydigan inson. Beshinchisi esa insonlarning eng oliysi, eng yaxshisi bu sahiy insonlar, ya'ni har doim ehson qiladigan insonlar. Bular juda ham rizqi baland bo'ladi, chunki Allohim chunki ehsonning mukofoti ehson deyilgan, ya'ni bu o'sha ehson qilingan daraja emas, balki o'sha darajadan 10 barobar ko'p qaytib keladi bu insonga. Shuning uchun
ehson qiladigan insonlar bu ilmiy jihatdan ta'riflaganda juda ham to'g'ri qiladigan insonlar, chunki pul bu harakat, pul har doim sarflanishi kerak. Pul sarflanmasa qaytib kelmaydi go'zallarim. Pul qachonki sarflansa, qo'lingizdan chiqib ketsa, keyin ikki barobar bo'lib sizga qaytib keladi. Shuning uchun pul sarflashdan hech qachon qo'rqmang. O'zingiz uchun ham, farzandlaringiz uchun ham sarflang va bugun pulingiz bormi, ertaga yana bo'ladi inshaalloh. Bugun bo'lgan pulingiz ertaga ham bo'ladi. Siz mana shu narsaga ishoning va o'zingizdan oshtirib, albatta ehson qilishga ham harakat qiling. Yana bir rizqi keng insonni nafaqat dunyoviy darajasi baland bo'ladi, balki Allohning oldida ham darajasi baland bo'ladi. Bunday insonlar tuni bilan namoz o'qib chiqishadi, ya'ni yarim tunda uyg'onib Allohga duo qilishadi. O'sha hozir aytib o'tgan ishlarni hammasini qilishadi. Istig'for aytishadi, tavba qilishadi, gunohlari uchun kechirim so'rashadi, salovatlarni aytishadi va orzu umidlarini Allohdan so'rab duo qilishadi. Bu eng oliysi, bu o'sha musulmon bo'lib Allohdan rizq so'rashni eng go'zal yo'llaridan biri. Chunki ayni tunda o'sha masalan, tunni 3 ga bo'ling. O'sha 3 ga bo'lganingizda o'rtadagi muddat soat nechchi bo'lsa, o'sha daqiqalarda turib namoz o'qiganingizda sizni barcha orzu istaklaringiz ushaladi. Hattoki istaklaringiz mol, dunyo, pul bo'lsa ham, albatta ushaladi. Bu oldindan bo'lib kelgan, tarixda ham o'z isbotini topgan va juda ham ko'p insonlarni hayot bo'lgan voqea. Mani ham, shaxsan turmush o'rtog'imni ham judayam ko'p niyatlarimiz amalga oshgan. Ya'ni mana shu tunda qilinadigan namoz orqali. Nima uchun bilasizmi? Chunki yarim tunda inson aqlini rivojlanishiga judayam katta hissa qo'shadigan bez, ya'ni o'sha miyada epifiz bezi mavjud. Mana shu bez aql faoliyatini yaxshi rivojlanishiga yordam beradi. Ya'ni yarim tunda mani kechiringlar, juda ham ko'p gapirib yubordim. Bu hammasi sizlarni yaxshi ko'rganimdan, ko'proq ma'lumot berish istayapman sizlarga. Lekin menda vaqt juda ham kam. Hozir bog'chaga borib, Maryamni bilan Amirni olishim kerak. Lekin oxirgi aytadigan gapim, pulni sevmaslik kerak. Men o'zim rostini aytaman, Alloh guvoh, pulni unchalik sevmayman. Pulga oddiy qarayman. Siz nimani yaxshi ko'rsangiz hayotingizda, sizni hayotingizda nima muhim bo'lsa, o'sha tomondan qiynalasiz. Unutmang, bu hayot qonuni, ya'ni nimaga qanchalik yaqinlashsangiz, o'sha narsa sizdan shunchalik uzoqlashadi, sizdan shunchalik qochadi. Shuning uchun ham hadi puli o'ylab, pul uchun harakat qilib, tirishib hamma yo'q. Shuning uchun ham hadi puli o'ylab, pul uchun harakat qilib, tirishib bir har narsalarni qilishga urinmang. Hamma yo'llarni ko'rsatgani kabi, hattoki pulni ham, daromadni ham, rizqni ham Allohim bizga yo'l yo'riqlarini ko'rsatib qo'ygan. Alhamdulillah, Allohimga cheksiz shukrlar bo'lsin. Va yana boshqa bir dinlarda pulga nisbatan ilohiy qarashlar bor. Va bu haqida inshaalloh balkim post bo'lar, balkim stories bo'lar. Illuminati haqida va'da berganman, ya'ni shaytoniy ilmlar haqida, sehr, jodu, mana shunday narsalar, bular haqida hali gaplashamiz va bu ichida mana shu mavzu ichida pul ham bo'ladi. Kutib qolinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Yana ko'rishguncha.